Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Bundan 2 yil oldin iqtisodiy krizis avj olgan davrda birlashgan davlatlar bugun hamkorlikka kelganda yana tarqoq. Xalqaro valyuta jamg'armasiga ko'ra tobora ko'proq mamlakatlar eksportni oshirish uchun o'z milliy pulidan qurol sifatida foydalanyapti. Valyuta qiymatini sun'iy ravishda nazorat qilib, ular dunyoga ko'proq mahsulot sotmoqchi. Natijada global savdo muvozanati buzilgan. Mavzuni Shohruh Hamroy yoritadi. 2010-yilning oxiriga kelib, krizisning qiyin davri o'tdi hisob. Bu kasaldan tuzalish bobida ayrim davlatlar hammadan oldinda. Xalqaro valyuta jamg'armasi bashorati shuki, rivojlangan dunyo iqtisodiyoti kelasi yili nari borsa 2-3% ga o'sadi. Rivojlanayotgan davlatlar esa, ayniqsa Osiyoda hech narsa ko'rmagandek soppa-soq. Nimaga bunday? Gap xalqaro moliyaviy munosabatlarni tartibga solishda. Rivojlangan davlatlarda tanazzul asoratlari hamon namoyon. Rivojlanayotgan dunyo aksincha o'zini tezda tiklab oldi va endi eksportni oshirishga zo'r bermoqda. Bular hammasi xalqaro ziddiyatlarga sabab bo'lmoqda. Yaqinda moliya vazirlarining Vashingtondagi yig'ilishi kutilgan natijani bermadi. Masala yanada chigallashdi, deydi Dominik Strauss-Kahn, valyuta jamg'armasi rahbari. Valyutalar to'qnashuvi degan iborani qo'llab, ayrimlar iqtisodiy sohadagi jarayonlarni harbiy til bilan tushuntirmoqda. Shunday muammo borligi haqiqat. Moliyaviy manipulyatsiya global iqtisodiyotga yaxshilik olib kelmaydi. AQSh, masalan, Xitoy bilan savdo-sotiqdan foyda ko'rmay qo'ygan. Bunga sabab Pekin o'z puli qiymatini sun'iy ravishda past ushlab turganidir. Yaponiya, Braziliya va Yevropaning ayrim davlatlari ham bu borada Xitoydan qolishmaydi. Janjalga arzigulik katta bir muammo. Bu muammoni davlat rahbarlari va moliya vazirlari birgalashib hal qilish kerak. Yechim ular qo'lida. Kelishuvdan barcha tomon manfaatdor, jumladan Xitoy, deydi mutaxassislar. Bu borada eng ko'p tanqidga uchragan davlat. Bosh vazir Wen Jiabao islohotga ochiqmiz, lekin bu bir kunda ro'y bermaydi demoqda. Yuan kursini to'satdan o'zgartirish Xitoy kompaniyalari, bizneslar qolaversa, xalqimizga qimmatga tushadi. Xitoy iqtisodiyoti ishdan chiqsa, dunyoni ostun-ustun qiladi. Islohotni sekin-asta amalga oshiramiz, deydi bosh vazir. Milliy pul qiymatini arzonlashtirishning yo'llari ko'p. Ayrim davlatlarda markaziy bank hukumat ko'rsatmasi bilan kursni belgilaydi. Yoki xorijiy valyuta zaxirasini oshirish bilan ham bunga erishish mumkin. Bu eksportni oshirishga qaratilgan moliyaviy manipulyatsiya deya baholanadi. Bunga chek qo'yish uchun soliq va tariflar ishga solinishi oddiy hol. Natijada savdo-sotiq kamayib, iqtisodiy krizisdan chiqib olish qiyinlashadi. Millar Saga, Shohruh Hamro, Amerika ovozi televiziyasi. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.